Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Assalamu alaykum aziz obunachilarim, aziz o'zbek xalqi, aziz vatandoshlarim, musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim, musofirlikda yurgan bulung'urliklar, azizlarim. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. To'g'risini aytsam, bu noxush xabarni yetkazishga odamdi. Yuragi uncha bo'lmayapti. Bugun 2021 yil 31 avgustdan 1 sentyabrga o'tar kechasi taxminan soat shu 31 avgust 2021 yil 31 avgust kechqurun soat 10-10 yarimlar atrofida shu Bulung'ur tuman Bulung'ur buyum bozorini shu ko'cha tarafga qaragan oldi iki taşka savdo majmualar yonib ketgan. Yong'in chiqib katta yong'in bo'lgan. Katta talofat ko'rilgan. Odamlar gavjum, shunday odamlar shu savdo majmuasi, savdo do'konlarining egalari shu boyagi. Shu do'konlardan xabar olish uchun borib o'zlarining do'konlariga urgan narsalarini tovarlarni olib chiqishga harakat qilib, to'g'risini aytsam, men videoga olmadim, olishga ham noqulay bo'ldi. Birinchidan, birov o'laman desa, birov kulaman degandek narsa bo'lmasin. Shu birovni musibatidan, birovni shu boyagi og'ir vaziyatdan foydalangan holda video olib buni elga tarqatish odobdanmas deb o'zimcha hisobladim. Bu to'g'ri ham menimcha. Qisqasini aytganda, Bulung'ur tuman buyum bozori yongan. Juda katta yong'in bo'lgan. Ko'cha tarafga qaragan Bulung'ur shoh ko'chasida shu to'g'ri kelgan Bulung'ur shoh ko'chasi dehqon bozoriga qarab ketadigan ko'chaga tutash shu Bulung'ur buyum bozorining shu главный ходи darvozasini oldidan shu ikki tashka savdo majmuasi o'ng va chap taraflari shu yonib ketgan katta yong'in bo'lgan. Bu yong'in natijasida ko'p odamlar jabr ko'rgan, shu boyagidek moddiy tomondan 9 tami 10 tami odam Bulung'ur tuman markaziy shifoxonasiga keltirilgan, shu jarohatlanish oqibatida shu kimdadir qo'li kuygan, kimdadir oyog'i kuygan, kimdir boshidan lat yegan. Qisqasini olganda 9-10 kishi, menga hozircha ma'lum bo'lishicha 9-10 kishi turli holatda shu jarohatlar olib Bulung'ur tuman markaziy shifoxonasiga joylashtirildi. To'g'risini aytsam, men o'zim ham hozirda o'zida adildan chiqib kelyapman. Bulung'ur tuman ichki ishlar bo'limida bo'lib, taxminan shu 40-50 daqiqa chamasi 1 soatlar mobaynida shu Bulung'ur tuman ichki ishlar bo'limida bo'ldim. Shu boyagidek tushuntirish ishlari bo'yicha. Chunki hozirgi bunday xunuk vaziyatda ko'pchilik odam qo'liga telefonni olib turib, shu boyagi shu mudhish hodisa, mudhish hodisani, shu boyagi fojiani, yong'inni shu videoga olib turib, endi tarm, nima deysam ekan, shu sotsialniy tarmoqqa joylash maqsadidami, kimdir pul topish maqsadida, kimdir shu boyagidek kimgadir shu xabar, shu boyagi yangilikni yetkazish maqsadida boyagi videolar olgan, boshqa qilgan. Shu bo'yicha yana ichki ishlar bo'limida shu boyagidek suhbatda bo'lib chiqdim. Ya'ni olmagan videom uchun, boyagi qo'limda telefonim bo'lgani uchun meni videoga olyapti deb o'ylashgan. Lekin men telefonimda hech qanaqa videoga olmay, boyagidek shu boyagi nima deydi, hodisani, voqeani shu o'z ko'zim bilan ko'rish uchun boyagidek nima desam ekan, shu voqeaga, hodisaga, o'sha holatga o'zimni ko'zim bilan qarab turib, shu
to'g'risini aytsam aytadigan narsa emas. Ko'pchilik odam hozir asabiyanoda, stressda, kimdir shokka tushib qolgan, chiqib ko'pchilikni moli kuydi, ko'pchilik moddiy tomondan, ma'naviy tomondan zarar ko'rdi. Qisqasini aytsam, ko'pchilik jabr ko'rdi. Ko'pchilikni do'koni yonib ketdi. Moli, moddiy boyligi, inventari yonib kul bo'ldi. Kimlardir shu yordam berib yotibdi, shu o'zini shu do'konga urib, shu omon qolgan narsalarni olmoqchi bo'lgan odamlar, ko'pchiliklar olib chiqaman degan tovarlarni, mol achchig'i, jon achchig'i, shu bitta-ikkita bo'lsa ham narsam sog' qolsin, yonmasin degan maqsadda, lekin o'zlari ham jabr ko'rib qolgan, oyoqlari kuyib, qo'llari kuyib, balnisaga tushib bo'lmurdi, markaziy shifoxonasiga tushgan. Pajarni mashinalar uyilib ketgan, to'g'risini aytsam. Ichki ishlar xodimi, favqulodda vaziyatlar xodimi, davlat xavfsizlik xizmati xodimi, hokimiyatdan odamlar, shu mas'ul javobgar mutasaddi xodimlar, bozorda shu bozor jamiyatini shu xodimlari, rahbar xodimlar, shu ko'cha kuyidagi odamlar olaman, qisqasini aytsam, shu to'plangan odamlar hammasi shu voqea va hodisani ichida turibdi. To'g'risini aytsam, hozir u yoqda odamlar qolgan. Kimdir yig'ishtiryapti, kimdir nima qilyapti, kimdir uborka qilyapti. Ko'pchilik noinsoflar shu birovni yomon shu boyagi vaziyatdan foydalangan holda qarorsiz qolib ketgan, shu boya yong'indan keyin qolib ketgan, qarorsiz qolib ketgan do'konlarga kirib narsa o'g'irlashga harakat qilyapti. Bu sharmandagarchilik. Isnot Bulung'ur xalqiga uyat. Sharmandagarchilik. O'zimni yo'qib ketdim, bulung'urlik bo'lgandim. Kimdir kimdirga yordam bergan, kimdir kimdadan narsasini o'g'irlab, o'marishdan ovora bo'lib yotdi. Qisqasi shunaqa. Yong'in butunlay bartaraf etilgan, o'chirilgan. Yong'in yo'q hozirda, shu ichki ishlar xodimi, favqulodda vaziyatlar xodimi, hokimiyatda shu mas'ul odamlari, bozorda rahbar xodimlari, shu do'kon yongan odamlar, jabr ko'rgan odamlar, jabr deydilar va atrofdan, shu tevarak atrofdan shu kimdir tomosha qilib turibdi, kimdir yordam beryapti, kimdir videoga olgan, kimdir video snimat qilyapti, boshqa qilyapti. Hamma o'zining dardi bilan o'zi bo'lib yotdi. To'g'risini aytsam, men qaytdim hozir ayni damda uyga qarab peshkom keldim. Xudo xohlasa inshaalloh uyga kiraman. Shu bizlarda Bulung'urdagi shu bo'lgan voqealardan eng so'nggi xabarlar, shu to'g'risini aytsam, bu noxush xabar bo'lgani uchun to'g'risini aytsam kanalimga joylagim kelmagandi, lekin endi shuncha odam baribir qo'yibdi ijtimoiy tarmoqqa, sotsialni setlarga baribir chiqadi Bulung'ur haqidagi bu mudhish yangilik, voqea, hodisa. To'g'risini aytsam, men ham shu bulung'urliklar asosan 70-80% kanalimni kuzatuvchisi bo'lgani uchun shu voqea hodisa bo'yicha shu o'zimni videomni qo'yishga qaror qildim. Faqat noto'g'ri tushunmangizlar. Bir moddiy manfaat o'ylagan yo bo'lmasa bir boshqa narsani o'ylagan holda emas. Shu Bulung'urdagi bo'lgan shu mudhish hodisa, fojiali hodisa, shu Bulung'ur tumani buyum bozorini Bulung'ur shoh ko'chasiga qarab joylashgan ikki qavatli shu savdo majmuasi yonib ketdi. Azobnachilarim, shu zardagi yangiliklar, shu chiqib jabr ko'rganlarga, shu ziyon ko'rganlarga, talofat ko'rganlarga Alloh taolo o'zi yordam bersin. Chiqib boshqa tomonlardan yetkizsin. Avvalambor jonlar omon qolgani uchun Allohga behisob shukrlar bo'lsin. 9-10 kishi hozir bolnitsada yotibdi, jarohatlangan degan gap bor. Buni men to'g'risini aytsam ko'zimdan ko'rganim yo'q, lekin ichki ishlar bo'limida bo'lganim uchun shu ichki ishlar bo'limi xodimlaridan eshitdim men ham. Shu gapni to'g'ridan-to'g'ri. Qisqasini aytganda, jabr ko'rganlarga sabr tilaymiz. Allohdan sabr tilaymiz. Alloh ziyonlarini o'zi bartaraf qilsin inshaalloh. Azobnachilarim, videoga shu joyda yakun yasayman. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va boshlovchi Jasurbek Jabbarov bo'ldi. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.